musulmonlarni boshiga yetgan mana bu zulmlarni faqatgina kuch ishlatish yo'li bilangina ya'ni qurol bilangina mana shu zulmlarni daf qilishni imkoni bor ekanligini juda ham ko'pchilik musulmonlar tushunib yetdi chunki mana tolibonni misolida ko'rilindiki tolibon afg'oniston xalqini boshiga kelgan mana bu bosqinni faqatgina qurol bilangina mana shu bosqinni daf qila oldi bosqinchi bo'lgan dushmanlarni qurol bilan o'zini yurtidan o'zini vatanidan chiqarib tashla oldi albatta birodarlar ulamolar aytgandek qurollangan botilga qarshi qurollangan haq bilan chiqilinmas ekan yani botil hech qachon ana shu o'zini botilidan yani ana shu zulmidan to'xtab qolmaydi nabiy sollallohu alayhi vasallam ham botilga qarshi kurashishlikda faqatgina til bilangina kurashib qolmadi balki nabiy sallallohu alayhi vasallam botilga qarshi qurol bilan ham kurashdi xulosa shuki birodarlar mana bu botilni ya'ni musulmonlarni boshiga yetib turgan mana bu zulmlarni daf qilishlikni birdan birgina yo'li mana shu zulmga qarshi adolat quroli bilan chiqishlik mana buni ko'pchilik odamlar tushunib yetgan biroq işte juda ham ko'pchilik odamlar qo'liga qurol ola olmaydi va amaliy ravishda o'zlari jihod maydonlariga kelib turib qatnasha olmaydi biroq qalbida tugib yuradi biladiki musulmonlarni boshiga zulm yetyapti yani mana shu musulmonlarni boshiga yetib turgan zulmni ketkazishlik kerak degan narsani qalbiga tugib turadi va mana shu musulmonlarni difo qilib turgan mujohidlarni ham haq ekanligini biladi biroq amaliy ravishda o'zi jihod maydonlariga kelib mana shu yani kurashga hissasini qo'sha olmaydi mana shu birodarlarimizni maqsad qilgan holatda birodarlar ushbu darsligimizni qilishlikni maqsad qildik bu darsimiz unvoni jihodga kela ki olmagan birodarimning jihodi deb nomlanadi bilamizki birodarlar jihod bu faqatgina shom ahlini yoki boshqa bir joylarda jihod bo'layotgan bo'lsa ana shu joydi ahlinigina jihodi emas jihod bu ummat jihodi jihod ummat jihodi bo'lgandan keyin ummat barcha kuch va toqatini mana shu jihodga ke, jamlashligi kerak bo'ladi mana bu darsimizdan ko'zlangan maqsad jihod maydonlariga amaliy ravishda kelolmagan birodarlarimizni kuchlarini va toqatlarini jamlashlik yuzasidan jihodga ke, kela olmagan bo'lsa ham ana shu birodarlarimizdan jihod manfaatida o'zlarini hissalarini qo'shishlik yuzasidan mana shu darslikni qilishlikni maqsad qildik birodarlar <Sess> hozir aytib o'tganimizdek darslikni nomi jihodga kela olmagan birodarimning jihodi savol tug'iladiki jihodga kela olmagan odam qanday qilib jihod qila olishligi mumkin mana shu savolni javobini inshaalloh darsligimiz mobaynida inshaalloh berib o'tamiz darsimiz to'rt qismdan iborat birinchi darsimizda ya'ni bugungi darsimizda iymoniy tayyorgarlik haqida suhbatlashamiz ikkinchi darsimizda esa moddiy tayyorgarlik ya'ni amaliy jismoniy tayyorgarlik haqida suhbatlashamiz uchinchi darsimizda esa jihodga kelmagan birodarim qanday qilib jihodga da'vat qilishligi haqida ya'ni til jihodini olib borishligi haqida suhbatlashamiz to'rtinchi darsda esa jihodga kelmasdan turib jihod maydonidagi janglarga qanday qilib hissasini qo'shishligi haqida inshaalloh suhbatlashamiz demak birodarlar bugungi mavzuyimiz iymoniy tayyorgarlik haqida <bunnesianya> bir narsani yaxshi bilishligimiz kerakki birodarlar iymoniy tayyorgarlikda bizni eng asosiy dushmanimiz bor bu bizni nafsimiz va bizni shaytonimiz mana bu dushman ham ichki va ham tashqi bo'lgan dushman va ochiq bo'lgan dushman alloh subhanahu va taolo karimida aytadiki Al albatta shayton sizlar uchun dushmandir uni dushman qilib olinglar deydi ya'ni dushmanligini bilib olinglar deyapti alloh subhanahu va taolo bizni nafsimiz va bizni shaytonimiz birodarlar eng birinchi bizni dushmanimiz hisoblanadi shuning uchun jihod maydoniga kelmoqchi bo'lgan birodarimiz bir narsani yaxshi bilishlik kerakki jihod maydoniga kelib kofirlarga qarshi urishlikdan avval u birodarimiz mana shu yo'lda eng birinchi o'rinda o'zini nafsi a o'zini shaytoniga duchor bo'ladi mana shu o'zini nafsi o'zini shaytoniga qarshi ke kurashishlik kerak bo'ladi va mana bu kurashishlik esa albatta iymoniy tayyorgarliksiz bo'lmaydi agar iymoniy jihatdan tayyorgarlikdan o'tmagan bo'lsa iymoniy jihatdan tayyor bo'lmaydigan bo'lsa birinchi jangdayoq nafsiga va shaytoniga yengilishligi mumkin masalan biz mana shu jihod maydonlarida ko'p kishilarni ko'rdik iymoniy jihatdan tayyorgarligini olmagan holatda keladida birinchi jangda yoki birinchi ribotda yok. hatto muaskarni o'zida bu o'zida shunday qo'lini ko'taradida taslim bo'lgan holatda jihod maydonlarini tark qiladi ya'ni sababi nima sababi ana shu yo'lni davom etishlikkacha u odamda e'dod yo'q iymoniy tayyorgarlik yo'q ma'naviy bir tayyorgarlik yo'q shuning uchun mana bu yo'lni davom etolmay qoladi shuning uchun birodarlar bizni eng birinchi dushmanimiz bu bizni nafsimiz va shaytonimiz biz jihod maydonlariga kelishlikdan avval mana shu ikki dushmanga qarshi qanday qilib kurashishlikni o'rganib olishligimiz kerak birodarlar mana bu ikkita dushman nafs va shaytonga qarshi qanday qilib kurashiladi mana bu narsada amaliy ba'zi bir nasihatlarimizni aytib o'tamiz mana shu kurashdagi eng asosiy bo'lgan narsa ya'ni nafsimiz va shaytonimizga qarshi bo'lgan kurashdagi eng asosiy bo'lgan narsa bu bizni sodiqligimiz biz sodiqligimiz bilan kurashamiz birinchi o'rinda sodiqlik nima degani lug'oviy ma'nosi rostgo'ylik degani kishi jihod maydoniga ketishlikni maqsad qildi qalbidan o'tkazdi niyat qildi mana shu niyatida sodiqmi sodiq emasmi albatta birinchi o'rinda mana shu narsani bilib olishlik kerak sodiqlik degani inson ana shu o'zini qasd qilgan narsasida oxirigacha turib berishlik ana shu qasd qilgan narsasida rostgo'y bo'lishlik degani ixlos bilan sodiqlikni orasida ozgina farq bor ixlos nima degani ixlos inson qilayotgan ibodatidan faqatgina ta alloh taoloni maqsad qilishligi sodiqlik esa ana shu ibodatni qilishligida sodiq bo'lishligi masalan aytaylik bir odam kechasi turib tahajjud o'qiyman dedi olloh uchun tahajjud o'qiyman dedi olloh uchun tahajjud o'qishligi bu ixlos endi tahajjud o'qiyman degan narsani qalbidan o'tkazdi endi mana shu odamda bir qancha ixtiyorlar bor ana shu kechani gaplashib oshna og'ayinlari bilan do'stlari bilan yoki oilasi bilan suhbatlashib namozni o'qimashlik ixtiyori ham bor yoki bo'lmasa mana shu kechani uxlab o'tkazib yuborishlik ixtiyori ham bor yoki birorta bir filmlar kinolar ko'rib o'tkazib yuborishlik ixtiyori ham bor ya'ni bir qancha narsalarni qilsa bo'ladi mana shu tahajjud namozini o'qimaslik uchun ya'ni bir qancha narsalarni tanlasa bo'ladi biroq ana shu odam tahajjud o'qiyman degan narsada sodiqmi sodiq emasligi ana shu ixtiyordan kelib chiqadi ya'ni agar tahajjud o'qiyman desayu biroq uyquni ixtiyor qilgan bo'lsa yoki suhbatni ixtiyor qilgan bo'lsa yoki biror bir filmni ko'rishlikni ixtiyor qilgan bo'lsa u odam tahajjud o'qiyman degan niyatida sodiq bo'lmagan bo'ladi tushuntira oldimmi birodarlar xuddi shuningdek bir odam jihod qilishlikni qalbidan o'tkazdi azimat qildi jihod qilishlikka va hatto aytdi men jihodga boraman dedi jihod qilaman dedi biroq ana shu odam xohlasa qolib qolishi ham mumkin yoki jihodni e, noto'g'ri ham deo ham mumkin masalan ya'ni ma'naviyati tushib yoki fikri o'zgarib biroq ana shu jihodga boraman degan gapida sodiq bo'ladigan bo'lsa rostgo'y bo'ladigan bo'lsa albatta nima qiladi keladi sodiq odam shunaqa darajada jihotga tayyorgarlik ko'radiki xuddi ana shu odam ma'lum bir sabablarga ko'ra jihodga kela olmayapti amaliy ravishda qatnasha olmayapti biroq samolyot keladigan bo'lsa shunday samolyotga chiqing desaki bir odam ana jihod maydonlariga tashlab qo'yaman desa chiqib ketadigan darajada tayyormi mana shu narsaga chiqib ketadigan darajada tayyor bo'lgan bo'lsa ana shu odam sodiq bo'ladi lekin hamma imkoniyatlar qilingan bo'lsa ya'ni pasporti ham tayyor biletga ham puli bor hamma imkoniyatlar bor hamma imkoniyatlar bo'lib turib ham, ham, ham men jihodga boraman deb turib gapirib biroq mana shu aytayotgan gapida sodiq bo'lmaydigan bo'lsa ya'ni haqiqatdan kelmaydigan bo'lsa u odam ana shu aytayotgan gapida sodiq bo'lmagan bo'ladi ya'ni imkoniyatlar bo'lib turib kelmagan bo'lsa u aytayotgan gapida sodiq bo'lmagan bo'ladi sodiq odam shuki ya'ni bir narsani azmi qaror qiladi biroq ayrim sabablarga ko'ra nima bo'lib qoladi to'xtab qoladi to'xtab turgan bo'ladi ayrim o'zini ixtiyoridan tashqari bo'lgan narsalar tufayli to'xtab qolgan bo'ladi endi ana shu to'siq bo'lib qolgan narsalar ko'tarilib ketsa albatta jihod maydoniga keladigan bo'lsa bu odam haqiqatdan niyatida sodiq bo'lgan bo'ladi shuni bilaylikki birodarlar biz jihodga chiqishligimizda eng birinchi qurolimiz bizni sodiqligimiz alloh subhanahu va taolo mujoharni nima deydi sodiqin sodiqlar bilan birga bo'linglar deydi mujohlarni sodiqlar deb turib ataydi mojohidlar shunday kishilarki ular alloh taoloni dinini oliy qilaman degan o'zlarini gaplarida de, o'zlarini niyatlarida sodiq bo'lgan odamlar nimaga chunki ular alloh taoloni dinini oliy qilishda o'zini jonini tikib ya'ni jonini fido qilib alloh taolo dinini oliy qilayotgan odamlar bo'ladi shuning uchun olloh subhanaa taolo jonini tikib qo'yganligi uchun ular mana bu yo'lda alloh taolo ularni sodiqlar deydi ya'ni qilgan niyatlarini qalbidan o'tkazgan narsalarini amaliy ravishda ko'rsatayotganliklari uchun shuning uchun birodarlar bizni eng birinchi qurollanadigan qurolimiz nafsimiz va shaytonimizga qarshi bu bizni sodiqligimiz endi sodiqlikni birodarlar bir qancha alomati bor hozirda aytganimdek xuddi bir samolyot kelsayu ketdik jihod maydoniga tashlab qo'yaman deydigan bo'lsa masalan ana shu samolyotga chiqib ketadigan darajada tayyor bo'lib turgan bo'lsa nastroy bo'lib turgan bo'lsa mana yani, shu sodiqlikni alomatlaridan bitta alomati hisoblanadi yana mujohid odamni jihod qilaman degan niyatda sodiqligini alomatlaridan biri pasportlarini hozirlab yo'l kirasi uchun ya'ni shu yo'lga xarajati uchun mablag'larni to'plashlikka harakat qilishligi masalan bir odam jihod qilaman dediyu lekin pasportini ham tayinlamadi dokumentlarini ham tayinlamadi yoki bo'lmasam o'zini jismoniy ham tayinlamayapti va ma'naviy ham tayinlamayapti mablag' yig'mayapti masalan ketishlikka harakat ham qilmayapti mana bu odam ana shu gapida sodiqemas ekanligiga ishora hisoblanadi shu narsani bilaylikki birodarlar men sodiqlikka to'xtalib o'tayotganligimni sababi shuki bir kishi ana shu qilgan niyatida ya'ni jihodga boraman degan niyatida de, sodiq bo'ladigan bo'lsa va ma'lum bir sabablarga ko'ra jihod maydoniga kelolmaydigan bo'lsa ham ana shu odam jihodda ajrini oladi nabiy sollallohu alayhi vasallam bu haqida bir necha hadislarda aytib o'tgan sallallohu alayhi vasallam bir g'azotdan qaytayotganda sahobalarga qarab aytadiki madinada shunday bir kishilar bor ular qolib ketib qoldi madinada agar biz qaysi vodiylarni kesib o'tgan bo'lsak qaysi yo'llardan o'tgan bo'lsak ular biz bilan birga bo'ldilar bələ bo'ldilardeydi biz nima ish qilgan bo'lsak ular biz bilan birga bo'ldilar biroq ularni uzr ushlab qoldi ya'ni ular biz bilan birga edilar ya'ni ular biz qancha ajr olgan bo'lsak ular ham xuddi shuncha ajr oldilar biroq ular uzr tufayli bizni safimizga qo'shila olmay qoldi biroq niyatlari bilan qalbidagi tugib qo'ygan azmi qarorlari bilan sodiqligi bilan ular mana shu biz bilan birga jangga borib kelganlik ajrini oldi deydi yana boshqa bir hadisda keladiki nabiy aytadiki kim bir amalni qilishlikni azmi qaror qilgan bo'lsa va ana shu amalni qilishlikdan kasalligi tufayli yoki safar qilib qolganligi tufayli to'silib qolgan bo'lsa ana shu amaldan ana shu odamga qilgan amali sog'lom paytida safarga chiqmagan vaqtida qanday amal yozilingan bo'lsa ana yani shu odamga azmi qaror qilganligi yani tufayli ana shu niyatini ajri amalni ajri unga yozib qo'yiladi dedilar nabiy sallallohu alayhivaallam shuning uchun ba'zi odamlar bo'ladiki jihod qilishlikni niyat qiladi maqsad qiladi yani biroq uzri tufayli kelolmaydi ana shular hatto to'shaklarida vafot qoladigan bo'lsa ham ular shahidlik darajasida vafot qilgan bo'ladi bunga bir qancha nabiy sallallohu alayhi vasallamni hadislari dalolat qiladi yani nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki kim sid qidridan shahidlikni alloh va taolodan so'raydigan bo'lsa to'shagida yotgan holatida alloh subhana va taolo unga shahidlik fazilatini ne'matini ato etadieyi bu qanday ya'ni to'shakda yotgan holatda ka qanday qilib shahidlik ne'matiga e, sazovor bo'lishi ne mumkin kishi sid qidridan sodiqlikdan mana shu narsani niyat qilganligi uchun alloh va taolo uni shahidlik darajasiga ko'tarib qo'yadi endi birodarlar iymoniy tomonlama e'dod qilishlikni iymoniy tomonlama baquvvat bo'lishlikni bir qancha yo'llarini amaliy yo'llarini aytib o'tamiz birinchisi birodarlar jihod maydoniga safar qilmoqchi bo'lgan mujohid birinchi qilishlik kerak bo'lgan narsa birodarlar besh mahal namozni jamoat bilan ado qilishlikka harakat qilishlik kerak besh mahal namozni sunnatlari bilan jamoat bilan birga ado qilishlikka harakat qilishlik kerak hatto nafaqat jihod maydonlariga kelishlikni maqsad qilgan birodarimiz balki jihod maydonlaridagi birodarlarimiz ham jamoat bilan namozni o'qishlikka haris bo'lishlik kerak shunday bir davrlarni yashab o'tdik birodarlar ko'pchiligimiz bilamiz masjidga chiqib xalq bilan birgalikda namoz o'qishlik imkonsiz bir holatlarni shunaqa bir xavf xatar holatlarini yashab o'tilindi hozirda masjidlarga chiqib bemalol xalq bilan birga namoz o'qishlik bu katta bir alloh taoloni fazli va ne'mati bombordlar bo'lishligi tufayli va machitlarimiz bombordimon bo'lib turishligi tufayli har qachon agar machitga xalq to'planadigan bo'lsa ana shu machit bilan birgalikda xalq bombord qilib yo'q qilib tashlanardi mana shu davrlarni boshimizdan o'tkazdik ko'pchiligimiz birodarlar va macjidga chiqib jamoat bilan namoz o'qishlikdan mahrum edik ko'pchiligimiz biroq alloh olloh va taoloni fazli bo'ldiki mana hozirgi paytda bemalol masjidlarga chiqib besh mahal namozni xalq bilan birgalikda ado qilishlikni bir imkoniyat bo'lyapti mana shu ne'matni birodarlar g'animat bilishligimiz kerak xuddi shuningdek jihod maydonlariga ke, kelishlikdan avval birodarlarimiz ham jamoat bilan besh mahal namozni o'qishlikka haris bo'lishlik kerak aytishmasin birodarlar bizni imomimiz mana bunday bizni imomimiz mana bunday deb imomda ochiq kufr ko'rilinmadimi ochiqdan ochiq açık tog'utlarni maqtamayaptimi musulmonlarga qarshi ishlamayaptimi ana u imomni orqasidan namoz o'qioishlik kerak ochiq kufr ko'rilinmadimi namozini o'qiorish kerak ba'zi birodarlarimiz hatto jumalarni tark qilib qo'yadi bizni imomimiz to'utlarni yani maqtayapti deb agar ana shu imom tog'utlarni maqtayotgan bo'lsa boshqa imom maqtamayotgandir boshqa imomni masjidiga borib turib ana yani shu imomni orqasiga ergashgan holatda jumasini ado qilsa bo'ladiyu yoki jamoat namozlarini ado qilsa bo'ladiyu shuning uchun birodarlar besh mahal namozni jamoat bilan birga ado qilishlikka haris bo'lishlik kerak ikkinchi e, nasihatimiz bu borada har kuni ikki rakat tahajjud namozini ado qilishlikka haris bo'lishlik kerak agar kechalari turib ikki rakat tahajjud namozini o'qishlikka o'zida bir kuch topa olmayotgan bo'lsa qanday qilib jihod maydonlariga kelgandan keyin kechalari ribotlar turishligi mumkin birodarlari uyg'otadi yoki bo'lmasa o'zini navbati keladiki turib ana yani shu o'zini navbati kelganda ribotlarda turishlik kerak bo'ladi qanday qilib musulmonlarni yerlarini qo'riqlay oladi agar ikki rakat turib kechasi namoz o'qishlikka o'zida kuch topa olmayotgan bo'lsa mana bu narsaga haris bo'lishlik kerak ya'ni harakat qilishlik kerakki har kuni tahajjud namozini o'qishlikni o'ziga odat qilishlik kerak keyingi nasihatimiz haftada hech bo'lmaganda bir marta yoki bo'lmasam ikki marta duyshanba payshanba kunlari ro'za tutishlikni odat qilishlik kerak agar o'zini mana shu qiyinchilikni ko'tarishlikka ya'ni ro'za tutishlikka o'zini chiniqtiradigan bo'lsa jihot maydonidagi ayrim bir qiyinchiliklar bo'ladiki masalan jang maydonlarida och qolib ketishlik xavflari bo'ladi ba'zi o'rinlarda mana shu kelajakda bo'ladigan mashaqqatlariga o'zini chiniqtirgan bo'ladi yana shu narsani bilaylikki birodarlar ro'za ibodati bu fotihlarning ibodati xoaan mujohidlarning ibodati bilamizki birodarlar juda ham ko'p futuhotlar islom tarixida ramazon oyida bo'lgan chunki ramazon oyida musulmonlarni mujohidlarni iymoni yana ham baquvvatlashadi ya'ni ro'za tutgan sari mujohid odam uni iymoni yana ham baquvvatlashadi iymoni baquvvatlashgandan keyin esa albatta ana shu mujohidlar olloh tarafidan bo'ladigan nusrat va alloh tarafidan bo'ladigan fathlarga haqli bo'ladi mana tolut nima bilan sinadi o'zini askarlarini jolutga qarshi bo'lgan jangda ana shu sabr bilan sinadi suv ichmanglar dediganam bir odam o'zi bir hovuc olib turib ichadigan bo'lsa bundan musa sodir ya'ni ana shu daryodan o'tar ekan chanqoqlikka sabr qilolmasdan ichib yubordi ko'pchiligi va juda ham oz bo'lgan adatgina qoldi sabr qilib turganlar mana shularni qo'liga ko'ra alloh subhanahu va taolo fath suratida ato etdi dovud alayhissalom joludni o'ldirdi keyin alloh subhanahu va taolo dovud alayhissalomga payg'ambarlikni ato qildi ya'ni bu joyda qissadan olinadigan hissa ya'ni xulosa shuki birodarlar tolut o'zini askarlarini ro'za imtihoni bilan nima qildi sinadi demak birodarlar jihod maydoniga kelishlikdan avval birodarlarimiz eng kami shu haftada bir marta dushanba kunlari yoki bo'lmasam haftada ikki marta dushanba payshanba kuni ro'za tutishikni odat qilishlik kerak shu o'rinda bir birodarimiz savoli esimga tushib ketdi bundan bir necha kun avval savolda aytdiki birodarimiz mujohidlar qaysi ibodatlari tufayli jihod ne'matiga sazovor bo'lishgan men nima qilsam mujohidlarni safiga qo'shila olaman chunki men harakat qilyapman biroq mujohid bo'la olmayapman ular albatta ba'zi bir ishlarni qilishgan ya'ni jihoddan avval ba'zi bir ishlarni ba'zi bir amallarni qilishgan mana shu amallari tufayli alloh taolo Allah ularga tavfiq berib jihod maydonlariga yetib borishgan ana shu amallar qanaqa amallar ustoz deb mendan savol so'radi birodarimga ham mana shu hozirgi bo'layotgan darslik ham birodarimga bu borada bir javob endi men aytmoqchi emasman har bitta jihod maydoniga kelgan mujohid dushanba payshanba ro'za tutar edi yoki kechalari tahajjud o'qardi besh mahal namozi jamoat bilan birga o'qardi demoqchi emasman bu birinchi o'rinda alloh taoloni fazli bu alloh taoloni fazli o'zi xohlagan kimsaga mana bu fazlini alloh taolo ato qiladi biroq ya'ni aksar birodarlar mana shu ibodatlarga tahajjud ibodatlariga ro'za ibodatlariga mustahkam bo'lgan odamlar yani hatto jihod maydoniga kelishligidan avval keyingi nasihatimiz qur'on o'qishlikni o'rganishlik bilamizki birodarlar juda ham ko'pchilik birodarlarimiz qur'on o'qishlikni bilmaydi ajam bo'lgandan keyin ko'pchilik qur'on o'qishni bilmaydi bu boradagi nasihatimiz eng birinchi o'rinda quron o'qishlikni o'rgansin va hatto qur'on o'qishlikni o'rganib har oyda eng kam bir martadan qur'onni hatm qiladigan darajagacha qur'onni hatm qilishlikka harakat qilsin ya'ni har oyda bir marta bo'lsa ham qur'onni yoki bo'lmasam ikki oyda bir marta bo'lsa ham qur'onni xatm qilishlikka harakat qilsin har kuni qanchadir qur'ondan qanchadir bir sahifani qanchadir bir porani o'qishlikni o'ziga vird qilib ya'ni o'ziga odat qilsin chunki kishini sobit qadam bo'lishligidagi eng asosiy narsa bu alloh subhanahu va taoloni kalomini tilovat qilishlik alloh subhanahu va taolo oyat kalimada aytadiki de biz xuddi shuningdek sizni qalbingizni mana bu quron bilan sobit qadam qilamiz mujohid odamni qadamlarini sobit qadam bo'lishligidagi eng asosiy narsa va hatto jihod maydoniga kelmagan odamlarni islomda hidoyatda qadamlarini sobit qadam bo'lishligidagi eng asosiy narsa qur'oni karimni tilovat hisoblanadi hatto tushunmasa ham ya'ni qur'onni tushunmasa ham qur'onni o'qishligini o'zi tilovat qilishligini o'zi ajr hisoblanadi yani endi tushunib o'qiydigan bo'lsa bu yana ham yaxshi keyingi nasihatim jihod maydoniga ge, kela olmagan birodarimga nabiy sollallohu alayhi vasallamni hadislaridan nabiy sallallohu alayhi vasallamni sunnatlaridan bir qancha hadislar va bir qancha sunnatlarni o'rganishlikka haris bo'lishlik eng muhim kitoblardan biri mana bu borada imom navoviyni qirq hadis kitoblaridagi yozilingan qirqta hadisni imkon bo'lsa yodlab olishlikka harakat qilishlik qanaqa amallar sunnat ekanligini bilishga haris bo'lishlik ertalab turganda qanaqa amallar sunnat hisoblanadi namozdan avvalgi sunnat amallar namozdan keyingi sunnat amallar hojatxonaga kirayotgandagi sunnatlar va hojatdan chiqqandagi sunnatlar ovqat yeyishlikdagi sunnatlar ya'ni jami ana yani shu hayotiy turmushidagi sunnatlarni o'rganishlikka haris bo'lishlik kerak xolid husaynan rohimaullohni bir kitobchasi bor bir kunda ming sunnat degan buni o'zbekcha tarjimasi ham bor internetdan topib o'qisa bo'ladi ya'ni bir kishi bir kunda mingta sunnatni kerak bo'lsa amalga oshirishligi mumkin ana yani shu turmush hayotida nabiy sallallohu alayhi vassallam sunnatlarini o'rgansin va nabiy sallallohu alayhi vassallamni hadislaridan ham o'rgansin va imkon bo'lsa hadislarni yodlashlikka harakat qilsin va mana shu o'rinda jihod haqidagi hadislarni ham o'rganishlikka harakat qilsin chunki jihod haqidagi hadislarni o'rganar ekan yana ham shijoati oshadi va jihod haqidagi hadislarni o'rganar ekan yana ham jihodni yaxshiroq tushuna boshlaydi chunki jihod fiqhi ahkomlari mana bular hammasi ana shu hadislardan oyatlardan olingan ya'ni qanday qilib jihod qilinadi jihodda nima narsalar mumkin nima narsalar mumkin emas mana bu ahkomlarni jihod haqidagi hadislardan oladi albatta sharhlarini mumkin jihod maydonlariga yetib kelgandan keyin eshitar ustozlardan yoki bo'lmasam darsliklar orqali eshitar jihod fiqhini ahkomlarini biroq ya'ni qisman e, ya yani o'zini shijoatini oshirishlik uchun ham jihod haqidagi hadislarni yodlashlikka harakat qilishlik kerak keyin yana nasihatim nabiy sallallohu alayhi vasallamni hayotlari haqida ko'proq kitoblarni mutolaa qilsin ya'ni siyrat kitoblarini rohiqul maxtum bo'ladimi yoki bo'lmasam siyrat haqidagi darslar bo'ladigan bo'lsa mana shu darslarni eshitib chiqsin men shu o'rinda jihodni qo'llovchilaru va jihodni qo'llamovchilarga ham aytamanki nabiy sollallohu alayhi vasallam siyratini o'rganayotgan paytda bitta narsaga diqqat qilganmisizlar doim nabiy alayhi vasallam siyrati janglar orqali bilinadi ya'ni qanaqa siyrat kitobni oching nabiy sallallohu alayhi vasallamni hayotlarini o'rganishlikda badr g'azoti uhud g'azoti banil mustalah g'azoti deb turib nima g'azotlar bilan keladi nabiy siyratini o'rganishlik ya'ni nabiy sallallohu alayhi vasallamni siyratini janglarsiz o'rganib bo'lmaydi janglarsiz o'rganib bo'lmaydi chunki janglar bilan nabiy sallallohu alayhi vasirati bir biriga bog'liq bo'lib ketgan narsa hato nabiy alayhi vasallam o'zlari haqida aytadilarki men tabassum qiyguvchi va ko'p jang qilguvchiman deb o'zi haqida shunday deganlar alayhi vasallam ya'ni nabiy sallallohu alayhi vassallamni siyratlarini o'rganmoqchi bo'ladigan bo'lsak alayhi asallamni g'azotlarini sahobalarni qilgan g'azotlarini sahobalarni qilgan qahramonchiligi fidokorliklarini mutolaa qiladigan bo'lsak nabiy salloh alayhi vasalamni siyratini yashash turmush hayotini o'rgangan bo'lamiz hatto masalan siyrat kitoblarini birinchi yozilishligi g'azot kitoblar bo'lib yozilingan ya'ni 'a nabiy sallallohu alayhi vasallamni g'azotlari qilgan janglar yozilingan keyin mana shundan siyrat kitoblar ta'lif qilinishni boshlagan sahobalar va sahobalarni farzandlari nabiy sallallohu alayhi vasallam siyratlarini o'rganayotgan paytda birinchi o'rinda nabiy sallallohu alayhi abiyin janglarini de o'rganishgan demak hatto jihodni noto'g'ri deydiganlar ham siyrat kitoblarga murojaat qiladigan bo'lsa nabiy sallallohu alayhi vasallamni jang qilganlarini sahobalarni jang qilganlarini albatta o'qiydi mana shu ham eng katta dalilki nabiy sallallohu alayhi vasallam jang qilgan nabiy sallallohu alayhi vasallam jihod qilgan nabiy sallallohu alayhi vasallamni ashoblari jihod qilishgan va shahidlar berishgan demak e, nabiy sallallohu alayhi vassallamni siyratlarini va sahobalarni siyratlarini mutolaa qilsin yoki bo'lmasam mana bu haqidagi bir darslarni eshitsin va mana shu darslarda eshitar ekan sahobalarni qahramonchiliklari va sahobalarni fidokorliklarini ko'rib mana shu sahobalarga o'xshashlikka harakat qilsinki toki jihod maydoniga kelganda mana shu sahobalarga o'xshash bo'lgan kishilarni ya'ni din yo'lida o'zini jonini fido qilayotgan mujohidlarni o'zis o'qigan kitoblaridagi narsalarni o'zini haqiqatini mana shu jihod maydonlarida ko'radi mana shu o'qigan kitoblarida sahobalarni fidokorligi kabi mana shu fidokorliklarni jihod maydoniga kelganda alloh taoloni izni bilan shu fidokorliklarni qilishlikka haris bo'ladi va harakat qiladi keyingi nasihatim jihod ke, ke maydoniga kelmoqchi bo'lgan birodarimga ke, go'zal xulqlar bilan xulqlanishlik shu narsani bilaylikki birodarlar go'zal xulq bu qiyomatda kishini mezoni hasonotida yaxshilik tarozisizligi eng og'ir keladigan narsa bu go'zal xulq hisoblanadi mana bundan bilinadiki ya'ni eng og'ir keladigan narsa go'zal xulq ekan go'zal xulq demak oson narsamikan degan bir hayol ham kelishligi mumkin ya'ni eng og'ir narsa bo'lgandan keyin go'zal xulq bu eng qiyin ham narsa bo'ladi ya'ni bajarishlik qiyin ham narsa bo'ladi ya'ni ba'zi insonlarda alloh olloh va taolo o'zi fitratiga shunaqa bir go'zal xulqni joylab qo'ygan bo'ladi birodarlariga muloyim bo'ladi va o'zini g'azabini tiyadigan bo'ladi birodarlariga nisbatan va ba'zi odamlar esa ularda go'zal xulqni hosil qilishlik uchun mujohida qilish kerak tirishish kerak kurashishlik kerak bo'ladi va qancha kurashar ekan go'zal xulqli bo'lishlikka harakat qilar ekan buni muqobilida shuncha ajr oladi hatto ulamolar aytadi imom g'azzoliy ilmini boshida shunaqa o'zidan boshqa birovni ko'rolmaydigan o'zini juda ham ilmidan faxrlanadigan odam bo'lgan ekan keyin mana bu narsalardan bir tavba qilgan deydi va tavozilikni o'rgangan deydi va husni xulqni o'rgangan deydi biroq imom ug'azzaliyni ko'rgan odam imom mug'azzalini husni xulqli bo'lishlikka juda ham qattiq harakat qilayotganligi sezilardi deydi ya'ni ba'zida bilamiz ya'ni ba'zi birodarlarimiz o'zi tabiatan jamiyat bilan birga yashab ketaolmaydi yoki birodarlari bilan birga chiqisha olmay qoladi masalan lekin shunday bo'lsa ham ana yani shu husni xulqni o'zida mujassam qilishlikka harakat qilishlik kerak xuddi ke. imom g'azzaliy rhi o'zida mana shu narsani topishlik qiyin bo'lgan bo'lsa ham biroq tovoziylik bo'lishlikka husni xulqni o'zida jamlashlikka harakat qilganidek ya'ni ba'zi birlarimizda agar shu husni xulq sifatimiz bo'lmayotgan bo'lsa ya'ni birodarlarimizga nisbatan qo'pol va dag'al bo'layotgan bo'lsak ya'ni husni xulqni o'zimizni mujassam qilishlikka harakat qilishligimiz kerak nabbiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki al lutaallum yumshoqlik yumshoq bo'lishlikka harakat qilishlik bilan bo'ladi deydi ya'ni har bitta narsa al ilmu allm l ilm ta'lim olishlik bilan bo'ladi ya'ni har bitta xulq ya'ni bu narsani takror takror qilishlik bilan keyin bizga odatga aylanadi husni xulqdagi eng birinchi narsa birodarlar kishi o'zi bilgan va o'zi bilmagan musulmonlarga salom berishligi ya'ni mana shu narsani odat qiladigan bo'lsa ancha tovoziylik bo'lib qoladi o'zi aslida ya'ni shu narsani mashq qilsin hatto jihod maydonlariga kelishlikdan avval o'zi bilgan va bilmagan birodarlariga salom berishlikni odat uh, qilsin husni xuluqni eng boshlanishi salomdan boshlanadi hatto bu uh, nasihat jihod maydonlaridagi birodarlarimizga ham taalluqliki ya'ni mana bu husnu xulq bilan sifatlanishlik bu jihod maydoniga kelib turib to'xtab qoladigan narsa emas balki jihod maydonidan keyin ham davom etishligi kerak bo'lgan sifat hisoblanadi chunki jihod shunday bir ibodatki ya'ni men jihod maydoniga kelmoqchi bo'lgan birodarimga yuzlanib aytamanki jihod shunday bir ibodatki birodarim jihod bu jamoaviy bo'lgan ibodat ya'ni jamoaviy bajariladi ya'ni boshqa shaxslar siz bilan birga bo'ladi boshqa birodarlaringiz siz bilan bo'ladi siz jihod maydoniga kirib kelishingizdan boshlab birodarlaringiz bilan birgalikda moskor o'tasiz birodarlaringiz bilan birga jangga kirasiz birodarlaringiz bilan birga ribot turasiz ya'ni ana shu asnoda ba'zi birodarlaringizni gapirish yoqmas ba'zi birodarlaringizni mumkin aytaylik ba'zi bir xulqlari sizga yoqmas ya'ni jamoa bilan jamiyat bilan bajarilganligi uchun doim siz boshqalar bilan birga yashaysiz boshqalar bilan birga bo'lasiz shuning uchun husni xulq birodar mana bu o'rinda xususan jihod ibodatida juda ham katta ahamiyatga ega bir ahli ilm aytgan ekan jihod maydonlarida juda ham ko'p yurgan ahli ilm aytgan ekanki meni mana bu soch soqolimdagi oqlarni ko'ryapsizlarmi mana shu soch soqolimdagi oqlarni dushmanlar tushirdi deb o'ylayapsizlarmi allohi dushmanlar tushirmadi sizlar tushirdinglar deb turib aytgan ekanda ya'ni baribir o'ziga yarasha qiyinchilik bor ya'ni birodarlar bilan gaplashishlik muomala qilishlik va birodarlarni xatolarini ko'tara bilishlik mana shu narsada albatta kishi husni xulqqa va tovoziylikka va halimlikka muhtoj bo'ladi ya'ni sizlarni rioya qilvrib sizlarga nisbatan chiroyli xulq bilan muomala qilishlikni harakatini qilavorib shu sos soqollarimga oq tushib ketdi degan ay mazmunda aytgan ekanda ba'zi birodarlarimiz aytadiki buni ahli ilmlar ham aytgan dushmanga sabr qilishlikdan ko'ra birodarga sabr qilishlik nima og'irroq bo'ladi nimaga chunki u sizni birodaringiz siz uni rioya qilishligingiz kerak siz unga nisbatan chiroyli muomilada bo'lishingiz kerak hatto sizni boringizda ayrim holatda xato qilib qo'yadigan bo'lsa ham siz ana shu birodaringizni kechirib bilishligingiz kerak bo'ladi mana nabiy sallallohu alayhi vasallam husni xiliqdagi eng ahamiyatli bo'lgan narsa hozir aytib o'tganimizdek salom haqida aytadiki va salomni oxir oqibat nima narsaga olib borishligini aytadi yaanassalom ey insonlar salomni yoyinglar va va taomni yediringlar va va insonlar uxlab turgan paytlarida namoz o'qinglar tadxulul jannatga salomat bo'lgan holatinglarda kirasizlar ya'ni jannatga olib boradigan yo'lni nabiy sallallohu alayhi vasallam muxtasar qilib qo'ydilar ya'ni kishi salomni yoyishligi va taom yedirishligi och qolgan muhtoj bo'lgan insonlarga va insonlar uxlab turgan paytda ibodat qilishlik namoz o'qishlik mana bu narsa jannatga olib boradigan yo'l ekanligini nabiy sallallohu lyhi vasl aytib o'tyaptilar keyingi nasihatim mol toping pul toping biroq ana shu topayotgan pulingiz sizni qo'lingizda bo'lsin qalbingizga kelib qolmasin ya'ni agar topayotgan pulingiz topayotgan mol dunyoyingiz sizni qalbingizga kerib qoladigan bo'lsa shuni bilingki jihoddan eng to'sadigan narsa bu mol dunyo hisoblanadi hatto bu haqida juda ham ko'p oyat karimalar borki agar siz e muhammad alayhissalom jihodga chiqishlikni ularga amr qiladigan bo'lsangiz ularni ichidagi zodagonlari bizga ruxsat bering deb turishadi deydi ya'ni zodagonlari ya'ni ichidagi boy bo'lgan kishilar puldor bo'lgan kishilar bizga izn bering ya'ni jihodga chiqmaslikka bizga izn bering deb izn so'rab jihodga chiqmaslikka haris bo'lishadi abdulloh a aytadilarki mol dunyo agar mana bu kishingni qalbiga muhabbati kirib qoladigan bo'lsa jihodni eng dushmani shu mol dunyo hisoblanadi shuning uchun ham ko'rsangizki mol dunyosi ko'p bo'lgan odamlarni jihod borasida hatto fikr qilib hayol qilayotganligini ham ko'rmaysiz illamarobbi nimagaham olloh rahm qilgan odamlargina bundan mustasno shuning uchun siz mol topar ekansiz dunyo topar ekansiz mana shu dunyo sizni qalbingizga kirib qolmasin qo'lingizda bo'lsin va mana shu qo'lingizda turgan molingizni olloh uchun ishlating ya'ni jihotga tayyorgarligingiz uchun jihodga ketadigan safaringiz uchun jihodga yetib kelganingizdan keyin qurol yarog'ingiz uchun hozirlang mana bu pulingizni jamlang biroq mana shu puliz sizni qalbingizga kirib qolmasin birodarlar mana shu bir qancha nasihatlarida ya'ni kishi iymoniy tayyorgarlikni ko'rishlikdagi bir qancha nasihatlar edi agar birodarlar mana shu ya'ni men jihodga kelmoqchi bo'layotgan birodarlarimga xitobani aytamanki agar birodarlar mana shu oddiy bir nasihatlar ya'ni qisqacha bir muhtasar bo'lgan nasihatlar besh mahal namozni jamoat bilan ado qilishlik tahajjudni o'qishlik ro'za tutishlik va qur'on tilovatini o'rganishlik va qur'on tilovatini odat qilishlik hadislarni o'rganishlik va siyratni o'rganishlik sahobalar nabiy vasallam siyrati bo'lsin sahobalar siyrati bo'lsin va go'zal xulqli bo'lishlik mana bu narsalarni birodarlar agar biz mana shu narsalarni o'rgana olmasak va mana bu borada o'zimizni ma'naviy quvvatimizni iymoniy quvvatimizni oshira olmayotgan bo'lsak birodarlar shuni bilaylikki biz bundan keyingi keladigan mashaqqatlarga ya'ni jihoddagi bo'ladigan mashaqqatlarga sabr qilib turib bera olmaymiz eng birinchi e'dod bu iymoniy bo'lgan e'dod Alloh subhanahu va taolo va'iddu lahum min ularga qarshi quvvatni hozirlanglar deydi mana shu quvvatdagi eng birinchi quvvat bu iymoniy e'dod hisoblanadi shuning uchun birodarlar iymoniy e'doddan tayyorgarliginglarni ko'ringlar eng birinchi o'rinda keyin esa jismoniy va amaliy e'dod haqida bosh qatirishlar kerak bo'ladi amaliy e'dod qanaqa bo'ladi va jismoniy e'dod askariy e'dod qanaqa bo'ladi inshaalloh bu haqida keyingi darsimda to'xtalib o'taman birodarlar jazaku hayron alloh subhanauva taolo barchalarimizni sodiqlardan qilgan bo'lsin alloh subhanau va taolo barchalarimizni o'zini yo'lida jihod yo'lida sobit qadam qilgan bo'lsin jihodga kelishlikni niyat qilgan qalbiga tukib qo'ygan birodarlarimizni alloh subhanava taolo yo'llarini ochgan <laughs> bo'lsin alloh subhanahu va taolo birodarlarimizni azimatlarini kuchaytirgan bo'lsin iymonlarini baquvvat qilgan bo'lsin qadamlarini sobit qadam qilgan bo'lsinhllhi va barakatuh